Hammaga salom do'stlar, sizlarni Shuhrat Musayev do'stlar. Bugun men sizlarga ko'rinmas mato haqida gapirib bermoqchiman. Mana bu narsa ko'rinmas mato. Ana. Ko'rasizlar, men yo'q bo'lib qolman, bor bo'lib qolman, sababi nima? Mana. Voy. Bu jinnali o'rtoqlar, to'g'risi ko'rinmas mato bo'lmaydi. Bu narsaning nomi xramake, ya'ni yashil fon deyiladi. Yashil fonni asosan kinoda ishlatishadi. Ko'p chet el kinolarida, ko'p kliplarda mana shu fon orqali aktyorlarni, o'sha artistlarni orqasiga fonlar yaratishadi, kinolarda uylar qurishadi yoki har xil mana zo'r joylarda paydo bo'lib qolishadi hammasi mana mashina hisobiga.